2025-yil, Xudoga shukur, shunaqa chiroyli o'tkazdik yillarni. Qancha qancha odamlarga, shifokorlarimiz foydaligi tegdi. Qancha odamlar duolar oldinglar, sog' bo'linglar ilohim, salomat bo'linglar. 2026-yil ham barakali, omadli, sermazmun, tinchlik, xotirjamlikda o'tsin. Hammanglarni yangi yillar bilan tabriklayman, sog' bo'linglar. Iloyim shu 25-yilda Sebzor Med davo klinikamizni ishlari juda ham yaxshi bo'ldi. Keyingi yillarda bundan ham katta xodimlar bilan o'tiramiz degan umiddamiz. Hayot sabog'ini eslatar go'yo. Yillar to'ldiradi umr daftarin. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo. Bu yolg'on emas va yoki ro'yo.